Assalomu alaykum, Fayzli oshxonaga xush kelibsiz. Hozir sizlarga biskvitda barxtni juda ham mayin va mazali chiqadigan osongina pirojnilarni tayyorlashni ko'rsatib beraman. Kanalimiz rivoji uchun va yangi retseptlar bilan sizlarni ko'proq xursand qilishimiz uchun iltimos, layklar bilan bizni qo'llab-quvvatlang. Demak, pishirig'imizni biskvit uchun idishga 3 dona tuxumni chaqamiz. Chimdim tuz va 120 gram shakar solib, oppoq quyuq massa bo'lgunicha ko'pirtiramiz. Ko'pir bo'lgan tuxum va shakar mana shunaqa quyuqlikda bo'lishi kerak. Bunga yarim stakan sut, yarim stakan o'simlik yog'ini qo'yib, yana nomiga mikserlab yuboramiz. Endi 1 choy qoshiq vanilin shakari, 1 choy qoshiq razrixlitsel. Men sikoriya razrixlitsellarini ishlataman, juda ham zo'r effekt beradi. Elektdan 200 gram unni 3 marotabada o'tkazib, aralashtiramiz. Har un qo'shganimizda qumollari ketgunicha lopatka yordamida pastdan tepaga qarab aralashtirishimiz lozim. Mana tayyor xamirimizning ko'rinishi shunaqa quyuq va vazdushni bo'ladi. Biskvit xamirini pishiriq qog'oz solingan listga qo'yib, iloji boricha yaxshilab tekislab suramiz. Buni oldindan 180 darajada qizib turgan duxovkaga taxminan 15 daqiqaga pishirgani qo'yamiz. Pishgan biskvitni duxovkadan olib, sovuguncha xonada qoldiramiz. Ungacha pirojnilarimiz uchun mazali krem tayyorlab tursak bo'ladi. Quruq va yog'siz idishga muzdekkina 300 gram slivka, ya'ni 33% qaymoq, 150 gram mazali mascarpone ishlatamiz. 200 gram quyultirilgan sutni qo'shib, quyuqqina krem bo'lgunicha mikserda ko'pirtiramiz. Mascarponeni o'rniga mayingina suvsiz tvorog yoki cheese kremdan foydalansangiz ham bo'ladi. Kremimiz yanada mazali bo'lishi uchun unga 50-60 gram maydalangan yong'oqni qo'shamiz. Mana juda ham mazali va quyuqqina kremimiz tayyor. Bu orada sovigan biskvitni listdan ajratib olib, stakan yoki qolip yordamida dumaloqlarni kesib chiqamiz. Biskvit qoldiqlarini qirg'ich yoki blenderda ushoq holatiga keltirib olishimiz kerak bo'ladi. Endi biskvitlarimizni ustiga kremdan siqib chiqaramiz. Ustiga urvoqdan sepib, chiroyli forma berishga harakat qilamiz. Mana pirojnilarimiz tayyor, uni dasturxonga tortishimiz mumkin. Juda ham mayin, har qanday nozik tabli insonlar uchun ham yoqadigan pirojni bo'lib chiqadi. Albatta tayyorlab ko'ring va pishiriq haqidagi o'z fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Kanalimiz va Instagram sahifamizga obuna bo'ling, yangi retseptlarni o'tkazib yubormang. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha, hammaga xayr.